يمشي السحاب مسبحا يدعو لمن يسقي أخاه والبئر يبكي صائحا دفنوا نبيا بالحياة. Qur'onda zikri kelgan ajoyibotlar. 17-qism. Bal'am ibn Bauro. 2-bo'lim. Assalomu alaykum xalifa janob oliylari. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ahvolingiz yaxshimi, qozi hazratlari? Alhamdulillah, yaxshi. Muhim topshiriq bor deb chaqirtirgan ekansiz. Ha. Ertaga soliq to'lovchilarni puliga qurilgan yangi yo'lning ochilishi ekan. Alloh yor bo'lsin. Doim shunaqa yaxshi ishlarga bosh bo'ling. Meni ma'zur tuting. Buni menga nima aloqasi bor? Mana shu ulkan loyihani ochilishiga birga boraylik demoqchi edim. Bu men uchun sharaf. Izn bersangiz men bormasam. Asron, sen borib aytganimni qil. Bora qol. Amringiz bosh ustiga, xalifam. Men ham ketsam bo'ladimi? Ruxsatingiz bilan qozi hazratlari. Nega men bilan borgingiz kelmayapti? Bunaqangi rasmiy marosimlarga borishim zarur emas-ku. Men bilan birga borib xalqni holidan xabar olasiz degandim-da. Xalqning holidan xabardor bo'lishning boshqa yo'llari ham ko'p-ku taqsir. Qani ayting-chi? Umar al-Foruq roziyallohu anhu yarim kechasi ko'chalarni bir o'zlari qo'rqitsiz aylanib yurardilar. Odamlar qay ahvolda yashayotganini o'z ko'zlari bilan ko'rardilar. To'g'ri aytasiz, qozi hazratlari. Lekin men kechasi ko'chada yursam, odamlar meni tanib qoladi-da. Tojni, sallani yechib, faqir miskinlarni kiyimini kiyib olasiz, taqsir. Faqir miskinlarni kiyimini? Nabiy alayhissalom Allohga duo qilib, faqir miskinlar qatorida tirilishni so'raganlar-ku. Sallallohu alayhi va sallam. Qamoqxonaning ovqatlariga ancha o'rganib qolgandirsan, ha? Eshikni yop. Ko'zimga yorug' tushyapti. Ko'rshapalakka o'xshab, qorong'ini yaxshi ko'radigan bo'lib qopsanmi? Nima desam ekan? Alloh seni kechirsin, Ashman. Janob Ashman degan badbaxt. Alloh sizni kechirsin, badbaxt, janob. Alloh sizni kechirasiz. Tilim kelishmayapti. Zo'r ovqatni hidi kelyaptimi? Qamoqxonani ovqati emas-ku. Qayerdan olding? Qozini kotibi Zarzur meni ko'rgani kelgan ekan. O'sha olib keldi. Shunaqa degan, kim ruxsat berdi unga? Qozi hazratlari. Xo'sh, janob qoziga ham e'tirozingiz bormi? Yo'q, nega? Axir biz adolat posbonlarimiz-ku. Adolat posbonlari? Kulgimni qistatmang, janob Ashman. Adolat posbonlarimiz. Adolat posbonlari ya. Adolat posbonlari ya. Buncha kech qolding, Vadida? Ma'zur tuting, xonim. Singlimni uyiga boradigan yo'l rosa yomon ekan. Shunga kech qolib ketdim-da. Mayli, mayli. Xo'sh, singling yaxshi ekanmi? Alhamdulillah. Alloh shifo bersin. Rahmat sizga, xonim. Biron narsa kerakmasmikan? Yo'q, rahmat, xonim. Xalifa ertaga yangi yo'lni ochadilar, inshaalloh. Keyin odamlar qiynalmaygina yurishadi. Rostana, Alloh baraka bersin. Qozi bobom qachon keladilar? Qissani davomini aytib berish kerak edi-ku. Balamga nima bo'lganini bilgim kelyapti. Muso alayhissalomni qavmini duoibad qilganmikin, ha? Bilmasam, lekin u Allohning ismi azamini bilardi. Duosi mustajob odam edi. Ana, bobom keldilar. Ishingiz ko'payib ketdimi, bobojon? Ha, uzr, kech qolib ketdim. Qani o'tiringlar. Kechagi qissani davomini aytib beraman. Xullas, Bal'am Muso alayhissalomni ham, u zotga iymon keltirgan musulmonlarni ham duoi bad qilmoqchi bo'ldi. Eshagiga minib, Husban degan toqqa chiqdi. Bu yoqda
kanonliklar nima bo'lishini kutib turishdi. Oh, dangasa, yursang-chi. Nima qilyapsan, eshak? Oy, oy, oy! Meni tepib yubording-ku. Sekinroq yurgin. Maylimi? Yo'q, yo'q. Sekinroq deyapman. Oy, oy! Ko'rsatib qo'yaman hozir. Kaltak yegin kelyaptimi deyman, a? Sho'ring qursin seni. Qayoqqa ketyapsan? Eshak gapiryaptimi? Yo, tovba. Ha, gapiryapman. Seni niyating yomon. Hozir tavba qil. Aralashma meni ishimga. Ko'rmayapsan-da, oldimdan farishtalar chiqib meni yurgizmayapti. Farishtalar yurgizmayapti? Nega yurgizmaydi? Bilib turibsan-ku negaligini. Sen Xudoni payg'ambarini duoibad qilmoqchisan axir. Ha, duoibad qilaman. Sen meni ishimga aralashma dedim. Menga xo'jayinchilik qilma. Nima to'g'ri, nima noto'g'riligini o'zim bilaman. Sen eshakdan hech kim so'ragani yo'q. Mana senga. Mana. Ay yaramas. Bal'am keldi. Qaranglar. Ha, Bal'am, keldingizmi? Kutib qoldik-ku. Jim bo'laring. Jim bo'linglar. Janob Bal'amni bezovta qilmalaring. Ey qo'mondonimiz, boshlig'imiz, iltimos, ana ularni duoibad qiling. Allohim. Allohim. Allohim, ismi azaming haqqi hurmati. Qavmimni xaloq qil. Janob Bal'am. Ey Allohim, Musa alayhissalomga iymon keltirgan mu'minlarga nusrat ber. Nima deyapsiz, Janob Bal'am? Kimni duoibad qilyapsiz? Ularga nusrat so'rab bizni duoibad qilyapsiz-ku. Meni o'z holimga qo'ylaring. Nima qilyapsan, ablah? Allohning taqdiri shu ekan. Allah g'olib zot. Qaranglar, kanonliklar tog'ni tepasidan bizga qarab turishibdi. Nima bo'pti? Ular bizga qarshi urush qilmoqchi. Yaxshi gumon qilaylik. Payg'ambarimiz Muso shunday deb o'rgatganlar. Ular bizga dushman-ku. Qanday qilib yaxshi gumon qilamiz? Ular rostdan ham dushmanmi yo'qmi aniq bilmaymiz-ku. Har ish Allohdan o'z asrasin. Alloh dengizni ikkiga bo'lib, hammamizni Fir'avndan qutqardi-ku. Bo'ldi. Qo'yinglar shu gapni. Shu mo'jiza ham jonga tegdi. Xo'p, nima qilmoqchisan, o'g'lim? Biz kuchli qavmimiz. O'zimizni himoya qilish uchun ularga hujum qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz Muso buyruq bermagunlaricha hech kimga hujum qilmaymiz. Iltimos, tortishmaylik. Sen kimsan? Bu yerga qanday qilib kelib qolding? Kimligim, qana qilib kelganim shartmas. Menga qara, endi bu odamlarni betiga qanaqa qilib qaraysan? Xo'sh? Men shu qavmni sardori Bal'amman. Hozir odamlarni oldiga chiqib, xo'sh haligi... Xo'sh, gapir, gapir. Uzr, men yengildim. O'zim, men olimmasman, solih odammasman. Shuning uchun duo bilan sizlarni himoya qilolmadim deysanmi? O'chir ovozingni. Eshagingni urganga o'xshab meni ham urmoqchimisan o'zingcha? Ha? Gapir. Sen meni masxara qilmay, yordam ber qo'lingdan kelsa. Mana bu boshqa gap. Senga yordam berishim uchun bir gapni tan olishing kerak. Hozir rosa qiyin ahvoldasan. Shundaymi? To'g'ri. Dunyoyim ham, dinim ham xarob bo'ldi. Dining xarob bo'lgani aniq. Lekin
dünyanı ushlab qolishga ulgurasan. Qanday qilib? Bir o'ylab ko'rchi. Sen ularni duoibat qila olmading, chunki Alloh ulardan rozi edi. Lekin ular Allohning g'azabiga uchrasa, boshiga tavqi la'nat solishing mumkin. To'g'ri aytasan. To'g'ri aytasan. Nega bizni bu yerga to'plading, balam? Janob Balam degin, o assur. Bizni duoibat qilganingdan keyin janobliging qolmadi. Shuni unutma. Assur, sen jim tur. Qulog'imiz sizda, janob Balam. Eshitamiz. Gaplarimni yaxshilab eshitinglar. Ayollarni chiroyli yasantirib, qo'liga savat beringlar. Savatga eng zo'r ovqatlarni solib, dushman tarafga yuboringlar. Ayollarga aytinglar, u tomondagi erkaklarni yo'ldan urishga harakat qilishsin, qarshilik qilishmasin. Uyate, qaysi beting bilan aytyapsan bu gapni, Balam? Mayli, gapini oxirigacha eshitaylik. Agar ulardan birortasi gunoh qilsa, hammasini boshiga balo yog'iladi. Xo'sh, tayyorgarligimiz qalay, janob Balam? Yomon emas. Manavi meni qizim Kaspiy. Men uni Musoning qavmi orasiga muhim topshiriq bilan jo'natyapman. O'zi sizdan shuni kutgandim, Assur. Rahmat, janob Balam. Ya, hov kampir, to'xta. Qayoqqa ketyapsan? Nabiralarim bilan Muso qavmini oldiga. Musoni qavmiga? Yo'q, sen borma. Sen borsang, ishni beliga tepasan. Qani boringlar. Topshiriqni bajaringlar. Xushbo'y atirlar bor. Yangi uzilgan mevalar keldi. Toza atir oladiganlar bormi? Unga tikilib qarama, zamoning. Shaytonning fitnasiga aldanma. Xushbo'y atirlar bor. Kep qoling, ob qoling. Shalom, nimalar qilyapsan bu yerda? Meva, atirlar olmoqchi edim senga. Menga hech narsa kerakmas. Chodirga kir. Tashqari juda sovuq. Mayli, nima desang shu. Ertalabdan beri hech narsa sota olmadim. Birorta erkak gap ham otmadi. Yana urinib ko'raverchi, Shirvit. Toza mevalar bor. Rejang ish bermadi, Balam. To'xtanglar, yana ozgina kutaylik. Hamma ayollar qaytib keldi. Musoning qavmidan birortasi ham gunoh qilmadi-ku axir. Biror kishi bizga qayrilib ham qaramadi. Ularni iymoni rosa kuchli ekan-da. Men bor aql zakovatim bilan reja tuzgandim. Nega ish bermadi, ha? Juda hayronman. Kaspiy qani, Assur? U hali qaytib kelmadi. Oxirgi umidimiz o'shandan. Ana, Kaspiy keldi. Mevalaring qani, qizim? Mevalarni Zamoniy degan bir mo'min odamga berib keldim. Xo'sh, u senga gap otdimi? Ha, hammasi xuddi siz aytganday bo'ldi, janob Balam. Qoyil. Hech bo'lmasa bittasi aldanibdi-ku. Xuddi ularni yo'q qilgandek xursandsiz, ha? Yo'q bo'ldi, deyaver. Bittasi gunoh qilgan bo'lsa bo'ldi. Buni kasofati.
qolganlarga ham uradi. Ko'rasan hali. Qayer deding, Zamani? Gapir, nima ishing bor? Meva sotayotgan qiz bilan turgan edinglar. Keyin ko'rinmay qoldinglar. Hayim to'g'ri aytyaptimi? Nega hammangiz menga xo'jayinchilik qilasizlar? O'g'lim, ular seni yaxshi odam bo'lsin deyaptida. Qanaqa odam bo'lishni o'zim yaxshi bilaman. Barchangiz o'zingizni biling oldin. Oy Zamani, otang tengi odamga bunaqa gapirma. Nima? Urmoqchimisan, a? Kerak bo'lsa uraman ham. Muso va Xorunning parvardigori haqqi, urushmanglar. Nima bo'ldi? Hamma yog'im qaqshab og'riyapti. Istamang bor-ku og'ayni. Ko'nglim aynib ketyapti. Suv beringlar, suv. Men borib Muso payg'ambarga xabar beraman. Payg'ambarni bezovta qilmanglar. Bu shunchaki og'riq. Hozir o'tib ketadi. Meni ham qornim qaqshab og'riyapti. Ularga nima bo'lgan, bobojon? Ularga o'lat degan kasal kelgan. Yo Alloh, o'zing asra. Yuqumli kasal-ku bu. Endi hammasi o'ladimi, bobojon? Endi nima bo'lishini ertaga aytib beraman. Vaqt kech bo'lib qoldi. Hammangiz yotib dam oling. Xo'p bo'ladi. Yaxshi yotib turing, bobojon. Sen ham, qizalog'im. Yotishdan oldin sizga sharbat beraymi, otajon? Yo'q, yo'q. Muhim uchrashuvim bor. Uchrashuv? Yarim kechasi-ya? Kim bilan? Tinchlikmi? Bu sir, qizim. Senga ayta olmayman. Menga ham aytmaysizmi? Bo'ldi, savol beraverma, qizim. Hammasini ertaga bilib olasan, inshaalloh. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimonlar Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Barno Qodirova, Laziza Azizoda, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Jasur Sharofiddinov, Jamol Abdujabborov hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Ovoz rejissyori Rahmatulloh Jo'raboyev. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiqov.